Azizler, bugün ham Kadir kechasi, ham Kur'an-ı Kerim'ni hatim kıldık. Sahabeler Kur'an'da hatim kılgenleri de birbirlerinin teklif kılıp duada iştirak etişke çakırardıklar. Bugün hatimde tüket yapmış ki birge dua kılın dedi. Çünkü hatim Kur'an'dan keyingi kılınge dua müstecap deyilerdi. Kadir keçesindeki dualar müstecap, Ramazan'daki dualar müstecap, Rozadarning duası müstecap, mana bu hatmi Kur'an'lardan keyingi dualar müstecap, bugün azizler dualar müstecap bo'ladigan bir paytda turibmiz. Ammo lekin kalbimiz qayerda turibdi? Allah bizga shuncha imkoniyatni beribdi. Mana duo qabul bo'ladigan vaqt, mana duo qabul bo'ladigan imkoniyat, mana istig'for, mana tavba qilishlikka bo'lgan imkoniyat. Lekin qalbimiz qayerda turibdi? Yilimda o'tgan umrimizni bir ko'z oldimizdan o'tkazaylik azizlar. Umrimizni qanchasini Alloh uchun sarfladik? Nega kuni bilan dunyoni gapini gapirgan bu tilimiz, g'ibatu ig'volarni gapirgan put tilimiz, nega shu paytgacha tasbih aytmadik? Nega hamd ayta olmadik? Nega salovat ayta olmadik? Nega Qur'on o'qiy olmadik? Bu savolni bugun hammamiz o'zimizga berishimiz kerak. Alloh menga bir yil umr berdi, bir yil hayot berdi. Kimlardir ichimizdan olib ketdi, ammo menga bugun Alloh imkoniyat berdi. Men mana shu imkoniyatdan qay darajada foydalandim. Agar hammamiz o'zimizni iymonimizga, vijdonimizga shu savolni berar ekanmiz, bugun bu yerda qo'limizni duoga ochgan mahalda Robbimdan mag'firatdan boshqa narsani so'ray olmay qolamiz. Kechirim so'rashdan boshqa narsamiz yo'q azizlar. Allohning dargohi keng. Bandasini gunohini kechirguvchi. Imom Buxoriyda hadis keltiradilar. Ibn Umar radhiyallohu anhumodan hadis bo'lgan ushbu hadisda aytadiki, qiyomat qoyim bo'lganda Alloh azza va jalla bandani hisob-kitobiga olib keladi. Unga daftarini, kitobini bergan mahalda bekilib turadi, u daftarni ko'rmay turamiz. Allah Teala bandadan sorarken "Ta'rifu zenbe keda?" Mana bu günahını bilesen mi derken azizler? Tasavvur kılın, kıyamette Allah Hakk'a Azze ve Celle bizde sorak saval kılıyor. Bandadan sorarken "Mana bu günahını bilesen mi?" dedikken biz bilediğin günahını sorarken Allah Teala. Bende aytarken ki "Na'am, ey Rabbi, ha ey Rabbim, bilemem. Bilemem bu günahdı, ben kılgenmem." Yine Allah aytarken, "Mana bu günahını bilesen mi?" Yine günahdan aytarken. Yine bende aytarken, "Ha bilemem Rabbim, bu günahımı hem bilemem." Yine sorarken Allah, "Mana bu günahını bilesen mi?" "Ha bilemem Rabbim" diyerken de aytiptiler ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam o'zini o'zi aytarkan fi nafsihi annahu halak, o'zini o'zi nafsida ichida aytarkan "Men endi halok bo'ldim. Shuncha gunohlarimni birma bir sanab berilyapti, mana holimga voy, men halok bo'ldim" deb turamiz ekan. Shunda Alloh taolo aytarkanki "Satartuha alayka fi dunya", ey banda, shu gunohlaringni u dunyoda hammadan berkitganim. Mehribon Rabbimizni qarang. O'sha gunohlaringni men seni u dunyoda bekitgan edim. Bugun endi o'sha gunohlaringni men kechiraman dedi. Alhamdulillah. Ey Rabbim, gunohimizni otamizning oldida, onamizning oldida ochib qo'ysang, gunohimizni Rasululloh oldida ochib qo'ysang, gunohimizni farzandimiz oldida ochib qo'ysang qanchalik sharmanda bo'lardik. Allohning mehribonchiligini qarangki, hamma gunohlarimiz bo'lsa-da satr qilib berkitib turibdi ekan, bandani tavbasini kutar ekan. Biz tavba qilishimiz kerak bugun azizlar. Qancha gunohimiz bor? Qancha gunohimiz bor Alloh biladi.
Biror kunimizni gunohsiz o'tkizdim men alhamdulillah deb ayta olmaymiz-ku azizlar. Bugun men gunohsiz kun o'tkizdim alhamdulillah deya olmaymiz, yo g'ibat qilamiz, yo ig'vo qilamiz, yo namozni tark qilamiz, yo biror gunoh qilamiz, Alloh bizni o'zi kechirsin. Agar Alloh bizga imkoniyat bermaganda edi, bandasini har bir gunohi uchun javob berishlik va har bir gunohi uchun sharmanda qilishlik lozim bo'lganda edi, biz bugun bu yerda bir-birimiz bilan termilib o'tira olmas edik. Shunday ekan azizlar, bugun bizga Alloh imkoniyat berdi. Qadr kechasida qilingan ibodat ming oydan yaxshiroq dedi Alloh taolo. Bu 83 yil degan. Agar inson 10 yil yashash hayotida har yili qadr kechasini topganda edi, 830 yil ibodat qilganda savobini olardi. Bugun agar biz shuni topib olsak, 83 yil ibodat qilganda savobini olamiz. Bugun mana shu joyda biz hozir zikr qilib, ko'zimizga yosh olib, Allohning kalomiga muhabbat qilib turganimiz, 83 yil mana shu holatda turganimiz bo'ladi azizlar. Bugun Alloh azza va jallani kalomini, Qur'onini siz azizlar namozda tik turib eshitib, oxiriga yetkazishlik baxtiga musharraf bo'ldik.